Assalomu alaykum. Assalomu alaykum kuzatib turgan aka-ukalar va musofirda yurgan aziz birodarlar. Biz sizlar uchun o'z seximizdan qilayotgan ishlarimiz haqida ma'lumotlarni to'liq berib o'tamiz. Dorozalar narxlari, qanday materiallar ishlanyapti, hammasi haqida bafurja. Endi dorozalarimizni boshlayveramiz. Dorozalarimiz haqida ma'lumotlarni ham berib o'tamiz. 3 qavatli tayyorlangan. Narxiga keladigan bo'lsak, 1 kvadrati 2 million 100 ming so'mdan 3 qavat qilib tayyorlangan. Yana bir darozamiz bor. Listin qanligi 2 lik, profillarning qanligi 1.7, kvadrat narxiga keladigan bo'lsak 850 ming so'mdan tayyorlab ustonovkasigacha qilib beramiz. Endi yana bir darozamizni ko'rsatamiz. Bu hammaga tanish bo'lib ulgurgan Dubai 1.7 liz 1.5 profilni stenkasi, 1.5 stenka profillar. Boya kachalayda o'tiruvding degan aka-ukalarimizga kachalarning ham narxini aytib qo'yaman. 2 million so'mdan shu holati. 2,5 million so'mga TVSga kazirogi bilan. Bolajonlarga uchganida akalar, buni ham dorozaga qo'shib olib beramiz, zakaz bersalaring. Kimga kerak bo'lsa. Endi akalar, sizlarga asosiy ko'rsatmoqchi bo'lganimiz Dubai Full. List Dubai Full deganda nimani tushunamiz? Listlarning qalinligi kamida 2 lik variantda, profilni eng kamida 1.7 stenkada tayyorlanadi. O'rtadagacha nijavinka to'liq holatda qo'yiladi. Nijavinka qo'yilgan to'liq full variantda, arqa holati tekis holati 1 million 400 ming so'm azizlar. 1 million 400 ming so'mdan to'liq full variantda chiqadigani 1 million 400 ming so'm. O'rtasiga ham nijavinka qo'yiladi, nijavinkasini olishmani olib qo'yaman endi ko'zlaringda oldida. Kimga kerak bo'lsa zakaz beraversangiz. Listlarning qalinligi 2 lik. Keyin yaqinroq keling, bir ovoziga ham bir e'tibor beringlar buni. Ichi stiklavatar bilan shunga qilingan. Ovoziga kayib qilasiz aka, puliga emas, ovoziga. Yog'ochdan farq qilmaydi. Endi bu darozamizga keladigan bo'lsak, 2 arka fasonimizni 2 qavatli tayyorlagan. Qanaqa 2 qavatli deganda, chetiga orqasiga qo'yilgan 2 lik listimiz 1 qavat. Ustiga Xitoy list qo'yilgan, tosh list deb ataymiz. Shu talablama 2 qavat hisoblanadi. Bunimiz darozamizning kvadrat metri bu ustiga qo'yilgan nisbatiga 1 million so'm bo'lib chiqadi. Qalin 2 lik variantga. Endi 2 lik deganda oldidagi lisi Xitoy list 1.2 bo'ladi. Shuni ham hisobga olib qo'yasizlar. Akalar, yana bir ma'lumot. Dastavkasini ham qilib beramiz akalar. Bitta like bosib qo'yinglar, shuncha gapim bo'lib ketmasin. Sog' bo'lasizlar.